Bu görüp durgan joy qayerda bilesiz? Topingchi. Bu görüp durgan joy hozir muhtasham. Muhtasham restoran. Bu yerda hozir ko'pchilik o'yladi. Muhtashamda o'tirganimizda pul oladi. Yoki nimasi deb o'ylayapti. Hozir ko'p xalq shuna o'ylaydi. Muhtasham desa muhtasham orqa shunaqa gap so'z deyapti-da. Lekin davomiz. Orqamda o'tirgan insonlar mana har bittasi o'tirib mana shu choyxona qilib yotibdi. Muhtasham ko'nglimni ovqatlarga kelsa ovqatlar o'ta vaqtda yaxshi. Bo'lmasa video davomida ham ko'rsatib boraman. Hammasi mutaxassis ko'rlar tarafdan taxminan tayyorlanadi. Vidalar anı keyin qozog'ov, jiz, shashli, hammasi bo'lmadi. Ichimdan hammasi bo'ldi. Yolg'on va'dalarga muhtasham reklamasi o'zi. Nahot bugun so'ngi hammasi ko'rib boramiz. Keyin boshqalar anini hozircha bitta-bitta ko'rib boramiz. Keyingi videolar chiqqancha jami azarlaring yetmasmi deyay. Umrum uvalsa ye yeah.